Audio Jungle. Avvalambor assalomu alaykum bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz, aziz tomoshabinlar. Mana bugun 1-iyun Baxtli kunlar agentligi ijodkorlari yana bir shodiyonali kunni nishonlash maqsadida mana shunday xalqimizga, ya'ni bizni taklif qilgan xonadon sohibi va sohibalariga ozroq bo'lsa-da quvonch ulashish maqsadida tashrif buyurdik. Bugun Farhod akamizning xonadoniga tashrif buyurdik. Bugun Farhod akamiz 52 bahorni qarshi olmoqdalar. Biz ham mana shu fursatdan foydalanib Farhod akamizga eng go'zal va samimiy tilaklarni, buyug'bor yaxshiliklarni tilab qolamiz va qolgan surprizlarni, sovg'alarni, tabriklarni birgalikda siz bilan tomosha qilamiz. Marhamat. Ular hozir dekoratsiyaning sahnaning chiroyli vizaj jarayonlari ketmoqda. Birgalashib boshlaymiz.
Assalomu alaykum avvalambor bizni intiqlik bilan kutib turgan aziz mehmonlar, mezbonlar. Assalomu alaykum bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz, aziz va qadrli tomoshabinlar. Mana bugun Payshanba shaharchasining O'zbekiston ko'chasi 112-uy, ya'ni Farhod akamizning xonadonida chiroyli tantananing guvohi bo'lib turibmiz. Bugun Farhod akamiz 52 bahorni qarshi olmoqdalar. Biz baxtli kunlar agentligi ijodkorlari mana shu fursatdan foydalanib, biz ham mana shu tavallud ayyomingizga chin yurakdan o'z minnatdorchiligimizni, tabrigimizni va buyug'i bor yaxshiliklarni tilab qolamiz. Va agar musiqa sadolari tayyor bo'lsa, chiroyli musiqa sadolari ostida Farhod akamizni, shohistonimizni davramiz badiy maydoniga. Davramiz badiy maydoniga chorlab qolamiz. Sağ olsun, selamat bo'linglar. Yana bir bor assalomu alaykum otajon, onajon. Sizlarga mana shunday baxtli daqiqalar, shodiyonali kunlar muborak bo'lishini biz ham Xudodan so'rab qolamiz. Umrlaringizni oxirgacha chiroyli, baxtli, umr go'zaronlik kechirishingizni Allohdan so'rab qolamiz. Farhod aka, mana shunday tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Hamisha farzandlaringizni bag'rida, quchog'ida yayrab, quvnab mana shularni yuzlaridagi, ko'zlaridagi tabassumni ko'rib yayrab yurishingizni Alloh nasib etsin. O'zining avvalambor eng birinchi chiroyli tabriklari bilan, tilaklari bilan Farhod akamizni otalari, Hoji buvamizni, Mamatqul Hoji bobomizni taklif qilamiz. Qanilar? Hoji bobo, charchamayapsizmi? Joni sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Ko'zlaringizdan ko'rib turibmiz baxtiyorligingizni. Chunki otalarimiz, onalarimiz mana shu farzandlarini yoki nabiralarini ko'zlarida quvonch ko'rgandagina o'zlarini baxtiyor hisoblashadi. Otajon, mana shunday chiroyli tabriklarimizga, chiroyli so'zlarimizga ilova qilgan holda marhamat, siz ham mana shu farzandingiz haqida o'zingizni, tilaklaringiz, tabriklaringizni bemalol duolar bilan birga izhor etishingiz mumkin. Marhamat. Salomat bo'ling. Salomat bo'linglar, rahmat. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, yelib yugurib xizmat qilib turgan mezbonlar. Mana bugungi yig'ilishimiz sababchisi Farhodjon o'g'limizni tavallud kuni bilan yig'ilib turibmiz. Mana o'zbekchilik, musulmonchilik, farzandlarni ko'paytiring. Mana ummatlarim ko'paysin deb payg'ambarimiz niyat qilib o'tib ketganlar. Ko'payinglar deb. Mana ko'pchilik bo'lib turibmiz, Allohga shukr. Mana bugun 52, 53 degan bo'laveradi. Endi ko'p qo'shishimiz maza qilmaydi. Qo'shib yozishlar yana o'tib ketmaylik. Ha, 52 haqiqatda rostroq bo'lsa kerak. Endi ko'pchilik vaqtda aytadilar, bir yoshga to'lib tug'iladi-ku deyilgan gaplar ham bo'ladi-da. Ayni biz ayni ularni ham qo'shib o'tirmaylik mayli. Alloh qancha yosh bergan bo'lsa, umr bergan bo'lsa yashasinlar. Umrlari uzoq bo'lsa, paloh bo'lib tanjonlar sog' bo'lsin. Farzandlarni baxti kamolini ko'rib, mana shularni ilmli qilib, hunarli qilib, o'yli joyli qilib, shularni yaxshi kunlarida, shularni yonida duoda xizmatda bo'lishni bizaga ham Alloh nasib etsin. Hammamizni xonadonimizda mana shunday tug'ilgan kunlar, yaxshi tadbirlar bo'lishini Allohdan so'raymiz. Mana
hammamiz guvoh qanday kunlarni boshimizdan o'tkazdik. 18, 19, 20 mana 21 da ham ozgina hozir ham ozgina xafa bor. Mana shulardan chiroyli sabr bilan shukr bilan o'tishimizni Allohdan so'raymiz. Yurtimizni tinch, osmonimizni musaffo qilsin Allohim. Hammamizni xonadonimizga tinchlik, omonlik va saodat tilaymiz. Yana keladi ham mana shunday tug'ilgan kunlar, farzandlar bilan, qavm qondosh, yor do'stlar bilan mehr oqibatda izzat-hurmatda o'tishini Alloh nasib etsin. Hammamizni xonadonimizda hamisha shunday yaxshi kunlar bo'laversin. Sizlarning ham xizmatlaringizga, umringizga, kasb-qolaringizga Alloh baraka bersin. Hamisha sog'likda, salomatlikda, mehr oqibatda ko'rishib yurishimizni Allohdan hamisha so'raymiz. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Qani o'tirganingiz bitta quchoqlab bag'ringizga bosib qo'yasiz endi. Mana shu sahnalar asoschisi, bir tashkilotchi kim deb o'ylaysiz? Endi bilmadim, endi bu qizlar bu kishilar. Qaysi qiziz? Farzandlarimda umididan chiqdi. Kimdan chiqdi bu bilmadim, yo Aminadanmi? Aminadanmi? Ikkovdan. Xo'p. Albatta. Mana shu kechadan beri qimmatda sherda. Bilam. Birga. Rossiyadagi qizingizdan, Rossiyadagi qizingizdan podarka. Nima xa? Albatta mana shunday chiroyli daqiqalarni shodiyonali kunni tashkil qilgan qizlaringizga ham biz Baxtli kunlar agentligi ijodkorlari o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Maftuna, Umida, Sarvinoz va Aminaxonga o'z tashakkurimizni izhor etib qolamiz.
Merhamet, otajonizga atalgan chiroyli dil izhorlaringiz. Avvalambor hamma kelganlarga, og'aynilarimga, ammalarimga katta rahmat. Dadajonim, 100 yoshlarga kirib yuring. Bunaqangi bunaqangilar zo'r-zo'rlarini qilaylik. Hammamiz baxtimizga sog' bo'ling dadajon. Yuzlarga kirin, yaxshi ko'raman, juda ham yaxshi ko'raman. Tabriklayman tug'ilgan kunlaringiz bilan. Qadam tashlab yurdim. Dunyodagi eng tabarruk inson. Dadasini yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarim yoqay. Yoningizga yugiray, chopay. Rahmat, sizlarni hurmat qilib kelganlaringiz uchun mingdan-ming rahmat. Dadajonim tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Ilohim baxtingizga sog'omon bo'lsinlar, ayam bilan baxtli bo'lsinlar. Bunaqa kunlarni ko'pini ko'rsinlar. Har doim shunday bo'lsin. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin ilohim. Bizani duoda, bizani duo qilyursinlar. Ballarimizni, bizani huzurimizni ko'rsinlar. Hajlarga borish ilohim nasib qilsin. Rahmat sizlarga. Davlatim otam, jannatim onam doimo boshimizda parvona bo'lib, bizga shuncha kunlarga yetishishimizga sababchi bo'lgan mehribonlarimiz, sizlarni juda ham yaxshi ko'raman, baxtimizga doim sog' bo'ling. Sizda shuncha kunlarga yetishishingizga sabab bo'lgan hoji buvam, hoji buvamdan ham shunchalik minnatdorman. Bor, bitta o'p ki hoji buva. Chop. Sardinga urarkan dunyo. Tashvishlardan yaralgan dunyo. Aytolmadim shu so'zimga xalo. Assalomu alaykum aziz qudamolar, qudabolar. Mana bugun qudabog'imiz Farhodjon tug'ilgan kun ekan. Shu munosabat bilan tabriklaymiz. Kelasi yil xudo umrimizni uzoq qilsa, taqdir qilsa, restoranlarda shuni tug'ilgan kunni qabraylik. Umr uzoq bo'lsin. Qizlar bilan baxtli bo'lsin. Hamisha yaxshilik kunlarda kelaylik. Hamisha sog'-salomat bo'lingizlar og'aylar, hammalaringiz. Rahmat, sizga ham joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Albatta, marhamat. Qardoshlar, bugun bu yerga yig'ilishimizning sababchisi qudamiz Farhodjonning tug'ilgan kuni ekan. Qudoyim bilan qo'sha qarisin, baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin. Shu navoralarda hammasini huzur halovatini ko'rsin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'lsizlar. Kelinim Sarvinozjon nomidan ham qizg'in tabriklayman. Shahzodjon nomidan ham tabriklayman. Qida andalaringiz nomidan tabriklayman. Ular hammasi sizga katta-katta salomlar aytib, tabriklab qo'yishimizni iltimos qildi. Sog' bo'lsizlar, salomat bo'lsizlar. Har doim shunday yaxshi kunlaringizga yig'ilishdi. Allohim nasib ro'za aylasin. Sog' bo'lsizlar. Rahmat. Rahmat. Qani qudolarni bitta quchoqlash, tabriklab qo'yasiz endi. Ey joningizlar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Qudachiligingiz abadiy va xayrli bo'lishini tilakdoshimiz va DJ'dan iltimos qilardiki bitta sho'x qo'shiq bo'lsa, mana qizlar bilan birga otalar, onalar va qudajonlar chiroyli davra raqslarga marhamat. We'll be right back.
Canı sağ olsun, kursan mısınızlar? Ve rahmet. Ve bana şimdi çuraylı tabriklerge, tileklerge koşumça kılış için amma canlar namıdan kimle taklif kılamız? Matluba amma. Matluba ammamız kanı? Matluba amma. Assalamu aleyküm şirge yığılgan mihmanlar. Yine bir yürü hizmet kılıyordukken benim ciğerlerim, benim canı ciğerlerim. Farhat canım minli yakırsın. Hakilim bana hoş yakarsın. Tut da kızı huzur ile halavatını kursun. Navara tuylu avara tuylarını kursun. Benim noyum o gün oldurmakin. Tülgün tükülmakin. İldi oldu bu yürüş nasip kısın sen. Sağ buluyla şirketi geldim. Selamet buluyla. Bundan hem katta katta tuylarda, marakalarda bir gibi buluyla. Kigenlerde sizin katta rakı. Sayınmetli aziz mihmanlar ve mizmancarlar. Benim bugün kıyamız Farhat Can'ın Tolga Kulari'yken. Farhat Can seni bana koşa karsın. Balları, kızları hem koşa karsın. Bana nevralar köpeyken, bari oğul, oğul kız aralaşkı döntörü. Bülahın huzurlarını kursun kızları. Farhat Can'ın seni bana koşa karıp, umrunu okur geçe baktla hayat geçirsinler. Ya Rahman, canı sağ olsun, selamet buluylar. Elbette biz hemen şimdi tileklerge, tabriklerge koşulup kalemez. Ve ana indi, çuraylı tabriklerine, tileklerine. Yengemizden iştahımız. Şimdi bir iki ağız bizim tabriklesiz. Abdurrahman, yaparsın. Assalamualaikum hurmatli mana og'aylarim, qarindoshlarim, opalarim, tabriklayman. Ammalarim, shu umr yo'ldoshim tug'ilgan kunlari ekan. Shu fursatdan tabriklayman. Uzoq umr ko'rsinlar. Doimo birga qo'sha qarab shu bolalarning huzurini ko'raylik. O'g'limiz yo'q deb xafa bo'lmay mana qizlar o'g'illarini o'rniga o'tib kiyovlar o'g'il bo'lib Xudoga ming qatla shukr, shukrlarga yetkazganlarga shukr. Doimo sog' salomat bo'lib yuraylik baxtli bo'lib. Bizni birovlardan ne kamimiz bor? Eslasak arzirlik xush damimiz bor. Garchi bog'lar kezib yurmadik birga. Eslasak arzirlik xush damimiz bor. Rahmat joni. Joninglar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Navaram gapirmoqchi. Hocanın kızıya rahmet. Şurada koyunganlarına etti püştüge rahmet. Başından. Amin Allah. Yo, başından. Ey rahmet. Başından ait. Başından. Bekler babam beklesin. Kola alak kollesin. Bezge kirgen balağını. Şeytan alıp yıllesin. Medine'ye Muhammed. Hocanın kızıya rahmet. Yılgın oyun gelene yetti püştüge rahmet. Amin Allah. Allah. Rahmet canım sağ olsun. Bana şimdi de bilimden zükka barucanlarımız kupaya versin. Ve arayında kandalaçılarımız tamamen doğrulengen atıcanlarımız, onucanlarımız için mahsus doğrulengen şirinlikleri, tortlarını tayyor bulsa musika sanatları yapıyor ha. Thank you.
çıbırlar kesip yürmedik birge. Eslesek mersedik, konuştuğumuz bu. Gerçi ben bilen hiç yok dek işlerin. Min haktadır hatta korgen kişilerin. Sevdim demesin ham sevdin isvarı. Kuzun dola mihir, cilme işlerin. Mehri sadakati, sevgu zar sanam. Mönlüğüm, monisim, müştüperginem. Parvanam, sensanu başımda mıdam. Tabassum kılasan, köksin dolanam. Bir bara kaş uyumagan, kalam kaşligim. Saçındaki aklar, bağrı taşligim. Bir şirin söz aytmay, bitti gül tutmay. Sen gülünü söldürdü, menin yaşligim. Darding olay yarım, ayt kel dardingni. Tog'lar ko'tara olmas sening dardingni. Sevdim demasang ham sevgim isqori. Umr o'rtasida bildim qadringni. Kirov davom etamiz. Nabiralar hali to'ymadi deyshyapti. Sal stol chetroq qo'yib qo'yamiz. Gul pul, balantin şatlar, dalalar yok. Dünyada en güzel narsa bu, yakınlaringiz yüzdeki tabassumdur. Şundayken, yakınlaringiz yüzdeki tabassumdan bahramand bo'ling. Ve siz ham atroftakilarga tabassumingizni, şirin tabassumingizni ve şirin sözleringizni tuhfa eting. Hayat o'zi qisqa, uni mazmunli ve serfayz o'tishi o'z qo'lingizda. Hayır demaymiz, yaxshi kunlarda, to'y va tomoshalarda didor ko'rishguncha. Qadringiz haddingizdan baland bo'lsin. Qo'ng'iroq qiling, baxtli kunlar agentligi ijodkorlari sizning xizmatingizda. Qadringiz haddingizdan baland bo'lsin. Farhod aka, yana bir bor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin.